Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Juma ayyomli muborak bo'lsin hammamizga. Hamma so'rayotgandi-yu, qachon двойка lar keladi, ya'ni yengilari. Двойка keldi, bitta обзор qilib beraman. Like, подписка ni bosish esingizdan chiqmasin, o'rtoqlar. Like'ni bossanglar, u yaxshi, yon atrofdagi odamlar ham ko'rar ekan. Подписка ni bossanglar, har kuni yangilik chiqazganimni hammanglar ko'rib turasizlar. Ketdi, boshladi uni. Bismillahir rohmanir rohim. Mana sizlar двойка larni chempioni. Yirtvoradigani kelgan. Materiallari ham вообще zo'r. И ranglari ham синий rang. Синий ga oq. Hali. Lekin rada chiroyli ekan bor, ishoninglar. O'zimga ham yoqdi. Materiali mana bunaqa. Mana buni materiali ham o'zidan. Bir xil. Liningi o'ziniki. Размер larimiz bu yerda hozir XL dan boshlanyaptimi? Ha, XL dan, hop, 5 XL gacha ekan размер lar. Lekin chiroyli ekan, akalarim. Shu размер o'rtasida kiyib yuradiganlar bo'lsa, o'zinglar bilasizlar, mandan olganlar. Mana shu narsani ham kelib olib ketsanglar bo'lar ekan, akalarim. Haqiqatdan ham zo'r narsa ekan, aka. Materiallari ham вообще zo'r ekan, ey. Yumshoq ekan. Sifat вообще zo'r. Chiroyliligi gap bo'lishi mumkin emas. Akalarim, o'zinglar bilasiz, синий bilan oq. Синий oq. Bunaqa narsalar kerak bo'lsa, Abu Sahiy Center, ikkinchi etaj, B20, Fiorenti Milano do'konida. Olaverasizlar. Bularni narxini sizlarga o'zi bu yerda 480 ming sotyapmiz, rostdan aytyapman. Buni sizlarga sayt orqali kelsanglar 350 ming so'm qilib beraman oxirgi narx. Kelaverasizlar. Keyin mana bunaqa narsa keldi aytmoqchi. Hamma so'ragan trenddan keldi. Mana bu o'zi umuman pochka chiqib qoldi. Shuni sizlarga ko'rsatib yuboryapman. Trendniki lyuks mol bo'ladi bular. Lekin вообще chiroyli narsada. U yoqda ham zo'r turadi. Bu ozgina balchimerkaroq yuradi. 40 dan boshlanadi bu. 40 dan boshlanadi. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin, salomat bo'ling, o'zinglarni ehtiyot qiling. Yana bir bor juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Ko'rishguncha, akalarim, ukalarim.